Alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube'imiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ imiz mana tayyor bo'ldi. Bu yerimizda mana 3 ta eshik, 3 ta rom qilib berdik. Mana, Xudo xohlasa, mana ko'rishlar mumkin. Bir chekkadan обзор ni qilib beramiz, Xudo xohlasa, mana. Xo'sh, bular keladigan bo'lsak, mana bularimiz mana глянцевый jinsi deyman, мокрый bo'lgan. Xudo xohlasa, aynalari ham герметикlangan, Xudo xohlasa, ishonchli, garantiyali mana. Naqshlari ham chiroyli bo'lgan. O'nlik, Xudo xohlasa. Bu размер i keladigan bo'lsak, xo'sh, 120 ga bo'yi 156 bo'lgan, 160 bo'lganda endi. Kesaklari ham mana presslangan. Xudo xohlasa, mana o'nlik bo'lgan. Kesaklari o'nlik bo'lgan, naqshlari ham o'nlik bo'lgan. O'ta zo'r, o'ta sifatli bo'lgan mana ishlar. Bittasi ochiladi. Bunimizni 130 ga 156 bu ham. Shunaqa holatida ikkita bir xil. Bunisi kichikroq. Pulini lekin bir xil qilib berdik, 1,5 milliondan qilib berdik mana. 1,5 milliondan olib borib o'rnatib beramiz, глянцевый. Xudo xohlasa, qilib berilaveradi. Ishonchli, garantiyali, Xudo xohlasa. Xo'sh, mana bu bir qanotimiz 90 ga bo'yi 2 235lik. 90 ga 235lik замок lari ham o'ta kuchli замок lardan, mana qimmat замок lardan. Mana kanizlari ham chiroyli bo'lgan. Xudo xohlasa, mana bu ikki qanotimiz mana. Xo'sh, ikki qanotimizni 2 million 300 mingga qildik. Bir qanotimizni 1 million 800 mingga qildik. Xudo xohlasa. Mana eshigimizni mana, Xudo xohlasa, mana ko'rishinglar mumkin mana. Bularimizni, bunimizni 3 millionga qildik mana. 3 millionga. Xudo xohlasa, mana ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, o'ta zo'r. Sifati kuchli bo'lgan mana. Hamma yog'i zo'r bo'lgan. O'rnatgan ketyapmiz. Bunimizni Marhamatga qilib berdik. Andijon viloyati Marhamat tumaniga qilib berdik. Olib borib mana, Xudo xohlasa, o'rnatib beramiz. Kim kerak bo'lsa, telefon qilishlari mumkin. Kimda savollari bo'lsa, kommentariyada yozishlari mumkin, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bundan ham zo'r, Xudo xohlasa, chiqarishga harakat qilamiz. Savollar bo'lsa berishlari mumkin. Javob berishga harakat qilamiz, Xudo xohlasa, inshaalloh. Kimga kerak bo'lsa, Xudo xohlasa, telefon qila olasan. Nomerimiz 91 487 0033. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, vodiy bo'lib borib o'rnatib beramiz. Hammalarga rahmat, ishlarga omad.